Do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan har doimgidek Telesayt kanali admini. Sizlar bilan yana USA nomer olamiz, do'stlar. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Qana, bu videoda, keyingi videoda qanaqa videolar chiqishini bemalol yozib qoldiring. Men shunga qarab videolar chiqaraman qo'limdan kelguncha. Xo'sh, bizga Reke va SMS degan ilova kerak bo'ladi onlayn. Bu Telegram ko'k va bu ilovani Telegram kanalga tashlab qo'yaman. Telegram kanal linki kommentariyada yoki описание da, bemalol o'tib kirib, obuna bo'lib, yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerda nomerlar juda ham ko'p. Masalan, biz Kanada nomeri olamiz. Kanadaga kirib, nomerlar juda ham ko'p, kirib, mana kod kelgan Google'dan, hamma narsadan kod keladi, akalar. Bemalol ishlaydi. Kirib, Tinder, shulardan mana Instawork kirib ko'rishlar mumkin. O'zim ham juda ham ko'p nomer olganman. Mana Xitoy, Estoniya, Fransiya, Koreya, Ukraina. USA nomer ham bor. Bemalol kirib olaverasizlar. Xo'sh, video shundan iborat edi. Shuni olib bemalol ko'raverasizlar. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Har kuni yangi videolar chiqaraman. Sizga qanaqa video kerak bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Men shunga qarab videolar chiqarishda davom etaman. Siz kanalga obuna bo'ling. Men shundan поддержка qilib turinglar. Men har kuni yangi video chiqaraman.